Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bugun biz sizlar bilan SolidWorks va Unix programmalarini parallel ravishda o'rganishni boshlaymiz. Shu paytgacha sizlar yo SolidWorks ni bilgansiz, yo Unix ni bilgansiz. Kimlardir SolidWorks ni yaxshi deydi, kimlardir Unix ni yaxshi deydi. Lekin siz ikkala programmani ham yaxshi darajada biladigan bo'lsangiz, nur ustiga a'lo nur. Men bu proyektimni ham SolidWorks'ni ham Unix'ni parallel ravishda o'rganmoqchi bo'lgan tinglovchilarga tavsiya qilaman. Demak, darsimizni boshlaymiz. Klaviaturadan Ctrl N ni bosaman. Detal bo'limiga kiraman. Tekstlik tanlayman, eskiz olaman. E'tiboringizni qarating, SolidWorks'da ham Unix'da ham bitta detalni loyihalaymiz. Lekin uslublar ikkala programmada ikki xil bo'lishi mumkin. O'q chiziq tanlayman. Mana bu joyda qaysi mishkadan tugman bosayotganligimni ko'rib borishingiz mumkin. Endi eskizni chizib olaman. Horizontalni qilaman. Eskizni chizib oldim. Endi o'lcham berishga o'taman. Yigirma besh, o'ttiz, yigirma, yigirma, yetti. Mana o'lcham berib oldim. Endi elementi bo'limiga o'tamiz. Kimdadir programma ruscha bo'lishi mumkin, kimdadir inglizcha bo'lishi mumkin. Lekin men uchun ikkala tilda ham umuman qiyinchilik sezmayman. Sababi men programmaning qaysi elementi qayerda joylashganini yodlab olganman. O'sha bo'yicha qayerda nima turishini bilaman. Siz ham programmani o'rganayotgan paytida tilga emas, qaysi element qayerda turishiga e'tiboringizni qaratsangiz yanada tezroq o'rganasiz. Revolverni bosaman. Okay. Endi mana bu joyiga skrugleniya beraman. Skrugleniyani tanladim. Skrugleniya radiusi bizda 12 ga teng. Endi mana bu yuzalardan teshik ochishim kerak. Uning uchun Hole Wizard'ni tanlayman. Bu yerdan mana buni tanlayman. ISO standartini tanlayman. Meter kresba 6. Normal. Show custom sizing tanlayman. Bu yerdan 6.6. 14.547 va 4 mm'da turishi kerak. Endi pozitsiya berishim kerak, ya'ni bu bo'limga o'taman. 3D sketch ni bosaman. Mana, shunchaki yuzaning ustiga kelsam, o'zi teshik ochib berishga o'tadi. Bosdim. O'lcham beraman. 62 ga teng. Okay. Mana teshib oldik. Endi
kruglovi massif orqali buni ko'paytiraman. Mana bu joydan sirtni ko'rsataman. 6 taga ko'payish kerak. Okay. Mana detalimizni chizib oldik. Endi tasvir sifatini oshirib olamiz. Image quality tasvir sifatini bu yerdan oshirib olaman. Okay. Mana. Klaviyaturadan Ctrl S ni bossam, saqlanib qoladi. SolidWorks programmasida bitta detalni loyihalab bo'ldik. Endi NX ga o'tamiz. Mana NX oynasi ochildi. Klaviyaturadan Ctrl N ni bosaman. Model bo'limini bosaman. SolidWorks da detal deb chiqqan edi, bunda model deb chiqyapti. Okay. Bunda ham xuddi shunday tekstlik tanlaymiz va eskiz olamiz. Eskizni bosaman. Spherical tekstligini tanlaymiz. Okay. Priyamayan tanlayman. Eskizni chizaman. O'lcham beramiz. O'lcham berish mana bu joyda turibdi. Lekin klaviaturadan D ni bosadigan bo'lsak, avtomatik tarzda o'lcham berishga o'tib ketadi. (145) bo'lingan 2. (21.63). (25). 30. (20). 20. 7. O'q chiziq chizib olaman. Sababi shu o'q atrofida detalimiz aylana hosil qilishi kerak. Завершитьni bosaman. Vrashenie. Os bo'limiga o'taman. Zadat vektor. Vektorni ko'rsataman. Mana bu joydan 2 tochkani tanlayman. 1-chi nuqta va 2-chi nuqtani bosaman. Mana detalni vrashenie qilib beryapti. Okay. Eskizni skrit qilib qo'yamiz. Endi bunda ham xuddi shunday qilib teshiklarni ochib olishimiz kerak. Undan oldin qiladigan ishimiz mana bu joyiga skrugleniya berishimiz kerak. Mana skrugleniyani bosaman. Qirran tanlayman. 12. Okay. Mana skrugleniya berib oldik. Endi bu yuzadan teshik ochishimiz kerak. Otversiya bo'limi bor. Otversiyani bosaman. Mana tekstlikning ustiga olib kelsam o'zi chiqarib beryapti. Bu yerda ham xuddi shunday. Mana o'lchamlarni berishimiz mumkin. O'lcham bizda 62 ga teng. Mana 62 yozdim. Mana bu yerdan boyagi o'lchamlar bo'yicha qo'yib chiqdim. 6.6 14.55. Hozir mana bu turishi
x o'qi bo'yicha 62, y o'qi bo'yicha 13.3 turibdi. Y o'qi bo'yicha 0 ga tenglab qo'yishimiz kerak. Mana endi biron bir tekislikka nisbatan to'g'rilangan holatda turibdi. Okay. Endi buni ham massiv qilamiz. Massivni bosaman. Kruglovni tanlaymiz. Elementni tanlashim kerak. Elementni tanladim. Zadat vektor. Shunchaki sirtini bosdim. 6 ta. Okay. Mana bugün biz sizler bilan SolidWorks ve Enix programmalarda bir detalni loyihalashni ko'rib chiqdik. Ko'rib turganlaringizdek, ikkita programma ham ishlash uslubi bir xil, lekin interfeysda ozroq farqi bor. Mana ikkalasini yonma-yon qo'yaman. Mana bu SolidWorks'ta, bu Enix'ta. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlarga foydam tekkandan xursandman. Xayr, sog' salomat bo'ling.